Salom do'stlar, sizlar bilan Dalil Levan kanali Mas'ud Samir Shoh 15 kanalida bugun Dalil Levanni ko'rasizlar. Chunki Samir Shoh 15 bilan bizlar aka ukamiz va birga kanal ochganmiz. Meni kanalimni rivojlanishni boshlayapti. Samirniki ham endi boshlaydi. Shular uchun men o'zimning kanalimda va'da bergan fintlar videosini bu kanalda olishga qaror qildim. Chunki o'zimning kanalimda ham chiqadi. Bu boshqa video bo'lib, men sizlarga eng asosiy narsani o'rgataman. Mana qaranglar. Mana shu yerda yashirin tugma bor. Yashirin tugma bor mana shu yerda. Ko'rsatdimki mana shu yerda yashirin tugma bor. Mana qaranglar. Tugmalarni bosasizlar. Ana qaranglar. Mana qaranglar. Mana shuni bosasizlar, futbolchilarning tez yuradi. Mana qaranglar. Ana shunday. Endi fint qilishning eng birinchi usuli mana shu yerda pastga tortasizlar. Mana shu yerdan shuni pastga bir tortasizlar, futbolchi mana da yuritib ko'rsataman hozir. Mana tepdi mana ikkinchi fint endi. İkinci fintni ko'rsataman. İkinci fintim mana tepadan ko'tarasizlar. Tepaga ko'tarasizlar. Ana. İkinci fintim do'stlar, mana bu fint o'zim ham uni ko'p qilmayman, shuning uchun ana shunday fint, ana shunday tepaga surasiz, chap tarafga surasizlar. Mana qaranglar, ko'rdinglarmi, chap tarafga. Keliyani boqib. Uchinchi fintimni o'zim ham esimdan chiqarib yuborganman, ko'rsataman hozir. Bu üçüncü fintim. Ko'rsataman. O'xshamadi do'stlar. Endi sizlarga penalti tepishning eng oson yo'lini o'rgataman. Mana qarang. Qattiq tepib o'tolmaysizlar, mana qarang. Uzr do'stlar, bosib yubordim. Mana qaranglar. Shunday burasizlarda beyni salgina, ko'pmas salgina bosasizlar. Yo'q. Do'stlar, uzr, hozir men nariroqqa surib yubordim. Futbol shu tarafga otiladim, qaytara olmaydi do'stlar, mana qaranglar. Eng oson yo'l mana shu do'stlar. Bundan oson yo'lni bilmadim endi. Mana bu ham tepish ham yaxshi. Ko'p holatlarda buni qaytarish ehtimoli bor do'stlar. Eng oson yo'l bu tarafga, lekin menga yoqadigan taraf mana shu. Bitta ko'pmas, bitta bosasizlar bor-ku, varatabon. Ko'rdinglarmi, qaytara olmaydi do'stlar, qaytara olmaydi. Men sizlarga yana birini uglovoydan eng oson yo'li mana qaranglar. Mana shu yerdan ko'tarasizlar, hozir do'stlar o'xshamay qoldi. Mana shu yerdan ko'tarasizlar, uzun icheriga kirgan futbolchi uradi. Men hozir bo'yi uzunroq, himoyachi zaxirada turib, shuning uchun qo'sha olmayman. Yana bir usulni ko'rsataman men. Strelkani mana chap oyoqda tepadigan o'yinchiga berish kerak. Masalan, menda Yamal bor ekan, chap oyoqda tepadigan. Shu yerga qo'yasizlar mana. Ana shu yerga tarib qo'yasizlar mana. Hozir onu olib ulardan mana shu yerga qo'yasizlar. Shunda tepada gol bo'ladi do'stlar. Undan ham oson yo'l kerak bo'lsa, mana futbolchini oldiga chaqirib borasiz. Futbolchi unga qaytaradi. Sal ko'proq bo'lib ketdi do'stlar, uzr so'rayman sizlardan. Video vaqti ko'p bo'lishini xohlasalaring like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.
Men Samir tashqariga chiqib ketganida hozir uni chaqirdim. Mana Samir bilan gaplashmoqchi bo'lsalaring. Assalom do'stlar, sizlar bilan Samir Shog'om 5 kanaliga obuna va like bosinglar. Bugun men tomog'im bo'g'ilib qolgani uchun obedlarga stream qildim. Bugun men stream qila olmadim. Uzr do'stlar, bugun meni kanalimda akam stream qildi. Mana do'stlar, ko'rdilaringmi? Jarimalarni ham o'zim yaxshi tepmayman, lekin tepishni so'rni burchaklarga burib deb eslatdi do'stlar. Men yaxshi tepaman, lekin jarimani. Do'stlar, mana shu narsa eng asosiy narsa. Sizlar bilan Samir Shoh 15 bo'ldi va Daler Levan. Xayr do'stlar, kelgusi videolarda ko'rishguncha.